Assalomu alaykum, Oshxona Ali kanaliga xush kelibsizlar. Bugun biz sizlar bilan tez tayyor bo'ladigan va mazali nonushtani birgalikda tayyorlaymiz. Kerakli mahsulotlarni ekranda ko'rishingiz mumkin. Birinchi bo'lib pomidorlarimizni dumaloq shaklda to'g'rab olamiz. Endi kolbasamizni ham mayda to'rtburchak shaklda to'g'rab olamiz. Tuxumlarni ham idishga chaqib, yaxshilab vilkada aralashtirib olamiz. Tuxumga tuz va murch sepib, yaxshilab aralashtirib olamiz. Qizib turgan tovaga yog' quyib, pomidorlarimizni terib chiqamiz. Pomidorlarni 1-2 daqiqa qovurgandan keyin boshqa tarafini o'girib 1-2 daqiqa qovuramiz. Keyin pomidorimizning ustiga tuxumli massamizni quyib, kolbasa sepib olamiz. Keyin qirg'ichdan o'tkazilgan sir va ko'katlarni sepib, ustini yopib qo'yamiz. Past olovda 3-5 daqiqaga qoldiramiz. Mana tez tayyor bo'ladigan va mazali nonushtamiz tayyor. Endi dasturxonga ham tortsak bo'ladi. Agar videomiz yoqqan bo'lsa, like bosishni, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Yoqimli ishtaha!